piyanino o'qituvchisi bir erkakka musiqa asbobini o'rgatishga borib, u bilan boshqa qiziqarli ishlarni ham qilib ketdi. Buni eri bilib qolganda esa u bilan dahshatli narsalarni qilmoqchi edi. Film juda ham qiziqarli o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rishga harakat qiling. Uni boshlashdan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosish esingizdan chiqmasin. Videomiz homiysi esa Mostbet kompaniyasi. Hozirroq kommentariyga tushing va qisqa film promokodi orqali ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Demak, siz bilan qisqa film kanali. Quloqchilaringizni taqing va boshladik. Ada ismli ayol 6 yildan beri gapirmas edi. Taxminan shu yoshlarda esa u pianino chalishni o'rgana boshlagan edi. O'sha vaqtlardan beri u imo-ishoralar orqali gaplashar, o'z kayfiyatini musiqa orqali ko'rsatardi. Uning Flora ismli qizalog'i bor edi va qizalog'i bilan birgalikda ular Yangi Zelandiyaga ko'chib kelishadi. Adana Alistair ismli erkakka yerga berishdi, lekin ular bir-birlarini hech qachon ko'rishmagan edi. Ayol bilan qizini sohilga tushirishganda Alistair u yerda yo'q edi. Shuning uchun ham ular shamoldan bekinib buni kutib turishlari kerak. Alistair Benz ismli yiltuvchi va tuzinslar bilan birga kelayotgan edi. Ular sohilga kelganlarida esa ma'lum bo'ldiki, bu yerda juda ham ko'p narsalar bor ekan va ular pianinoni tashlab ketishga majbur bo'lishdi. Ada esa bunga norozi bo'ldi, lekin u yo pianino yo kiyimlarni tanlashdan o'zga chorasi yo'q edi. Вы хотите сказать, что вам не нужна ни одежда, ни посуда? Uygacha bo'lgan yo'l o'rmon orqali o'tardi. Lekin bu yo'llar juda ham rasvoy edi, chunki Alistair tuzinslardan sotib olgan yerlar hali yovvoyi va ishlov berilmagan edi. Ada bilan qizi uyga yetib kelganlarida esa unga kelin ko'ylak kiydirishdi va eri bilan birga rasm tushga jo'natishadi. Ularning to'ylari ham bo'lmagan edi, lekin hech bo'lmaganda rasm istalikka qolishi kerak edi. To'g'risini aytganda, Ada eri bilan juda ham sovuq edi va yakuni uni qayg'uga soladigan narsa dengiz bo'yida qolib ketgan uning ikkinchi ovozi bo'lgan pianinosi edi. Shuning uchun xamona va qiz Benzning yoniga yo'l olishadi va undan pianinoning yoniga sohilga olib borishini iltimos qilishadi. Benzning esa bu ishlarga vaqti yo'q edi, lekin u baribir rozi bo'ladi. Ular sohilga yetib kelganlarida esa Ada o'tirib bir necha soat pianino chala boshladi. Benz esa bu vaqtda unga qarab turardi va unga ayolning qanday chalishi juda ham yoqdi. Bir kuni Alistair uyga kelib, qizaloq qanday qilib qo'shiq aytayotganini ko'rib qoldi. Ada unga yolg'ondan pianino chalib, bunga qo'shilib aytayotgan edi. Ayol stolning bir chetidan klavishlarning rasmini chizib, yolg'on pianino yasagan edi. Bu esa Alistairni tashvishlantirib qo'ydi va u hattoki o'zining xotinini aqldan ozib qoldimikin deb o'yladi. Va o'zining xolalari bilan maslahatlashib ko'radi. Xolalar aytishdiki, ozgina sabr qilish kerak va shunda sening xotining o'zgarib qolishi mumkin. Bu vaqtda esa Benz Alistairga bir taklif bilan chiqadi. U o'zining hovlisidan bir qismini pianino evasiga Alistairga beradi. Lekin yagona shart shundan iboratki, Ada unga kelib pianino chalishni o'rgatish kerak. Alistair bunga rozi bo'ladi, chunki u yaxshiroq yerlardan ko'proq olib olish kerak edi. Lekin Ada bu taklifdan juda ham xursand emas edi. Lekin baribir rozi bo'lishga majbur bo'ladi, chunki faqatgina shu orqali yana qayta pianino chala olish mumkin edi xolos. Всем приходится чем-то поступиться, и тебе тоже. Bu vaqtda esa Benz pianinoni sozlash uchun usta chaqiradi va Ada va uning qizi kelganida pianino xizmatga tayyor edi. Ayol bundan juda ham xursand bo'ldi, lekin bu ham eri bilan uning yaqinlashishiga uncha ham yordam bermadi. Keyingi dars kunida esa g'alati narsa sodir bo'ldi. Ayolning qizi tashqarida kuchukcha bilan o'ynab o'tirgan edi. Ayol esa pianino chalib o'tirgan vaqtda orqasidan Benz kelib bo'ynidan o'pib oladi. Ada bundan qo'rqib ketdi. Lekin Benz unga bir taklifni aytadi. Agarda ayol unga pianino chalib o'tirgan paytda o'z ehtiyojini topshirsa, Benz unga pianinoni har bir klavishigacha qaytarib beradi. Shu usul bilan ayol o'ziga pianinoni qaytarib olish kerak edi. Bundan tashqari, Benz pianinoni oxirigacha o'rganishi ham shart emas. Ada esa ozgina o'ylab ko'rib, bunga rozi bo'ldi. Keyingi safar ona va qiz kelganlarida Flora onasi pianinoni o'rgatmoqchi bo'layotganini ko'rmoqchi edi, lekin ona uni ichkariga qo'ymadi.
qilmadi. U qiziga Benz boshqalarining yonida dars olishga uyalayotganini bahona qiladi. Ada ichkariga kirganda esa erkak kundan yubkasini yechishini so'raydi. Lekin Ada bunga rozi bo'lmadi va ozgina ko'tardi xolos. Lekin bu Benzga kamlik qilardi. U ayoldan balandroq ko'tarishini talab qildi. Keyin esa yotib mazza qilib musiqalar ostida pomidorni tomosha qildi. U ayolning ishtonidan kichik bir teshikchani ko'rdi va aynan shu yerni barmog'i bilan sekin erkalab ishqalay boshladi. Keyingi darslardan birida Benz undan tepadagi kiyimini yechishini so'radi va sekingina yaqinlashib kelib uning terisini ushlay boshladi. Lekin ayol bu vaqtda birdaniga musiqani o'zgartirib, o'ziga bu unchalik ham yoqimli emasligini tushuntirib qo'ydi. Ada Benzga dars berayotgan paytda uning eri ishlar bilan band edi. U tuzinslardan yangi yerlarni sotib olishga harakat qiladi. Lekin ular bunga rad javobini berishdi. Chunki bu yerlar ularning avlodlarining yerlari bo'lib, ularning qabrlari shu yerda joylashgan edi. Bir kuni Alister darslar qanday ketayotganligiga qiziqib qoldi. Benz esa hali hech narsani o'rganishga ulgurmaganligini aytadi. Что ты умеешь играть? Пока ещё ничего. Lekin Ada erga Benz asta-sekin o'rganayotganligini aytardi va shunda Alister nimadandir shubhalana boshlaydi. Keyingi darsda Benz o'zining o'qituvchisining kiyimini hidlay boshladi va uni uyaltirib yubordi. Ada undan kiyimini olib qo'ymoqchi bo'lganda esa Benz uni ushlab oldi va o'pishga harakat qildi. Lekin ayol unga qarshilik qiladi. Shunda Benz 4 ta pianino klavishini u bilan yotishi uchun taklif qiladi. Lekin Ada 5 ta klavish so'rab bunga rad javobini berdi. Chunki faqatgina shu usul bilan u o'zining jonajon pianinasiga tezroq yetishi mumkin edi. Benz bunga rozi bo'ladi. Ada uning yoniga yotganda esa yana yopishni boshladi. Lekin ayol uyaldimi bilmadim, ketib qoldi. Shundan so'ng ertangi kun mahalliy aholi teatr ko'rinishini ijro etishadi. Bunda qizaloq Flora ham qatnashdi. Lekin u yerga Benz kelganda hamma uning ustidan kula boshladi. Chunki u pianino chalishni o'rganayotganini butun qishloq eshitgan va hamma uni ayol tabiati roq bo'lib qoldi deb o'ylardi. Faqatgina Alister uning ustidan kulmadi va hattoki yonma-yon o'tirishni ham taklif qiladi. Teatr chiqishi shunchalik darajada ta'sirli bo'ldiki, tuzinslar sahnada rostdan ham odam o'ladi deb o'ylashdi va tepaga chiqib tashlanib ketishdi. Keyin ularga bu shunchaki teatr chiqishligi va hamma tirikligini uzoq tushuntirishdi. Keyingi darsda sabri chidamagan Benz juda ham katta qadam tashlaydi. Ayol pianino chalayotgan vaqtida u hamma kiyimlarini yechib tashladi va yo'ldan hamma kiyimlarni yechib, u bilan birga yotishini so'raydi. Ada esa bularning hammasiga pianinoning 10 ta klavishi uchun rozi bo'ladi. O'zbek to'ppisini kiyib olgan Flora yaqin atrofda o'ynab yurgan edi va onasining nima qilayotganiga qiziqib qoldi va eshikdan borib poylaganda esa onasining ustida kiyimsiz turgan Benzni ko'rib, shunday dars o'tilsa kerak deb o'ylanib qoladi va mahalliy qishloq bolalari bilan daraxtda bu ishlarni takrorlab ham ko'radi. Bu ishlarni qilayotgan vaqtda esa uni Alister tutib oldi va uni jazolab rasvo bo'lgan daraxtlarni yuvishga majbur qiladi. Keyingi safar Ada Benzning yoniga kelganda uning pianinasini tashqariga olib chiqishgan edi. Benzning aytishiga qaraganda Ada u bilan yotdi va hammasi uchun keragidan ortiq to'lab bo'ldi. Endi pianinoni Alisterning uyiga olib borish mumkin. Chunki u Adani erga xiyonat qilib yuratgan buzuq ayolga, ya'ni fohishaga aylanib ketishini xohlamaydi. Shuning uchun ham o'zidan Adani uzoqlashdi. Pianinoni olib kelayotganlarni ko'rgan Alister juda ham jahli chiqdi. U o'yladiki, Benz ularning kelishuvini bekor qildi, endi uning yerlarini qaytarib berish kerak. Lekin George musiqa asbobiga kerak emasligi, ularning kelishuvi esa o'z kuchida qolganligini aytadi. Bunday bitim esa Alisterni qoniqtirdi. Benz bilan svidaniyasi qolgan qichima Ada esa shuni bildiki, u Benzni sevib qolgan. Shuning uchun ham u yana Benzning yoniga boradi. Shu o'rinda Benz ham unga o'z yuragini ochib buni sevib qolganligini aytdi. Shuning uchun ham ular kontrolni yo'qotib, asta-sekin birga bo'la boshlashadi. Ayol u yerga kelishidan oldin o'z qizini haydab yuborgan edi. Shuning uchun ham kelayotgan Alister qizni ko'rib qoldi va xotinni birdaniga Benzning uyiga ketganini tushunib yetdi. U Benzning uyiga yo'l oladi va sekingina eshikning teshigidan poylab, birinchi va ikkinchi itning nimalarnidir yalab yotganini ko'rdi. U juda ham qiziqish bilan tomosha qildi, chunki unda avval Ada bilan biror marta ham intim yaqinlik bo'lmagan edi. Sevishganlar tugatishganda esa Alister uyning tagiga kirib oladi va ularning sevgi izhorlarini eshita boshladi. Benz Adaga, agarda mening sevgim sen uchun nimanidir anglatsa, yana bir marta kel deydi. Shuning uchun ham keyingi safar ayol
ayol uning yoniga kelayotgan vaqtida Alistair uni yo'lda tutib oldi va majburlab u bilan birga bo'lmoqchi edi. Lekin ayolni bu ishdan chaqirib qolgan qizaloqqa qutqarib qoldi. Shundan so'ng er xotini qochib ketmasligi uchun hamma derazalar va eshiklarni yopib tashlaydi. Bir qancha vaqt o'tib, bada o'z tushlarida yurishni boshladi. Uyqu vaqtida u pianinoga o'tirardi va to'satdan chalishni boshlardi. Flora aytdiki, bunaqa holat avval ham bo'lgan. Keyin esa och xotin erining yoniga keldi va unga asta-sekin tegina boshladi. Lekin eri bunga chidolmadimi, nimagadir boshqacha bo'lib ketdi. Tezda ular bilib olishdiki, Benz yaqinda jo'nab ketar ekan. Shuning uchun ham Alistair uyni yopib tashlagan narsalarni yechib oladi va xotiniga unga ishonishni aytadi. Lekin Zaraniyaga u xotiniga Benzning yoniga umuman bormasligini aytib qo'ydi. Ada uning so'zlariga ko'ndi, lekin o'z sevgilisini oxira xayrlashuv so'zlarsiz qoldira olmas edi. Shuning uchun ham u pianinodan bir klavishni ishchi bo'ladi va unga sevgi maktubini yozib o'zining qizi orqali unga jo'natadi. Lekin qizaloq Flora ularning uchrashishiga qarshi edi. Shuning uchun ham u maktubni Alistairga olib borib ko'rsatadi. Yozilgan gaplarni o'qib jahli chiqib ketgan Alistair uyga qarab jahl bilan yuguradi. Va rashkini tegolmasdan pianinani sindirishni boshladi. Ayol o'z pianinasini himoya qildi. Shunda Alistair jahli chiqib, Ada yana pianina chala olmasligi uchun uning bir barmog'ini chopib tashlaydi. Keyin esa buni Floraga berib, Benzga olib borib berishini aytadi. Va yana aytdiki, ular yana uchrashsa, har bir uchrashganlarda Adaning har bittadan barmog'ini chopa boshlaydi. Flora bu xabarni yetkazadi. Alistair esa yaralangan xotiniga qaray boshladi. Qaysidir vaqt esa u Alistairga qarab o'z fikr va idroki orqali gapira boshladi. Ayolundan Benz bilan, ya'ni o'zining sevgilisi bilan qo'yib yuborishini so'ragan edi. Va Alistairning unga rahmi keladi va uni qo'yib yuboradi. Va nihoyat Benz bilan Ada Yangi Zelandiyadan ketayotgan payti, Ada o'sha pianinani suvga tashlab yuborishlarini aytadi. Lekin pianino suvga tushishi bilan Adani ham oyog'idan nalashtirib tortib ketdi. Ada cho'kib ketishiga ozgina qolgan edi, lekin oxirida oyoq kiyimini yechib suvdan qutulib qoladi. Va nihoyat u qizi Flora va Benz bilan baxtli birga hayot kechira boshlashdi. Benz unga pianino chala olishi uchun yangi barmoq ham yasab berdi. Va Ada endi o'z darslarini davom ettirish mumkin edi. Bilmadim, pianinoning qudratimi yoki erning asbobini qudratimi? Ada baxtliligidan asta-sekin gapirishni ham boshladi. Shu bilan esa filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda film sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Siz bilan esa sevimli qisqa film kanalingiz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.